Damn. Hamaga salom do'stlar. Men sizlarga yana bir taom ko'rsatmoqchiman. Bu taomning nomi fish and chips, ya'ni balo va chips degan ma'noni bildiradi. Bu taom juda ham mashhur, ayniqsa Angliya, o'sha Velikobritaniya deymiz, o'sha oshxonaga mansub taom hisoblanadi. Bu taom juda ham butun dunyoda mashhur. Bu yerda asosiy mahsulot baliq hisoblanadi. Baliq o'rniga agar uy sharoitida tayyorlayotgan bo'lsangiz, tovuq ham ishlatsangiz bo'ladi. İşte birinchi kartoshkadan boshlaymiz. Mana bu yerda men hozir 3 tartilgan kartoshka oldim. Kartoshkani dolka shaklida kesib olamiz. Mana mamanda shaklda. Va birinchi kartoshkani ko'p yog'da, o'sha fritur deyiladi, friturda qo'rib olamiz, qizartirib. Ustida o'sha qirsildoq qobiq hosil bo'lguncha. Chiroyli qilib bir xilda kesamiz. Bu juda ham muhim, agar bir xilda kesmasangiz, qo'rilayotgan paytda katta kesilgan kartoshkalar pishmay qolishi mumkin. Shuning uchun hammasini bir xilda kesishga harakat qilaylik. Endi yog'ni tegini yoqamiz. Yog' qiziguncha balig'iga o'tamiz. Balig'imiz, men hozir sudak balig'ini ishlatyapman bu yerda. Bu sudak balig'ini o'rniga boshqa balig' ham ishlatsangiz bo'ladi. Masalan, forel yoki bo'lmasa som balig'ini ishlatsangiz bo'ladi. Sazanni ishlatmaslikni maslahat beraman. Chunki bilasizlar, qiltanoq juda ham ko'p va go'shti juda ham yog'li. Ozgina o'zini hidi ham bor. Shuning uchun u balig'ni ishlatmaslikni maslahat beraman. Balig'ni hozir terisini ajratamiz. Balığını goş ve terisinin arasından azgini kesip alıp, terisini onunla kılıp barmağı da uşap durup, kegen onu bıçak yardımı da kesip acıratıp alalımız. Bana azizler, terisini acıratıp aldık. Bizde çıkandayı teri kalmadı. Şimdi ise balığını katta katta mana mana bunda qismlarga bo'lib chiqamiz. Ya'ni 3 barmoq kattaligida. Baliqlarni bo'lib chiqdik. Endi esa ularga tuz, murch sepamiz. Tuz sepayotganda tuzni tejamanglar, yaxshilab sepinglar, chunki baliq bemaza bo'lib qolsa, tuzi kam bo'lib qolsa, bu eng yomon faktorlardan bittasi. Shuning uchun tuzni yaxshilab sepamiz. Men hozir bu yerda yirik tuz ishlatyapman. Endi ozgina murch, maydalangan qora murch. O'zi baliq shunaqa narsaki, o'ziga kerakli tuz miqdorini o'ziga oladi. Kerakmasini esa o'ziga olmaydi. Shuning uchun sizlar qo'rqmasligingiz mumkin. Baliqni sho'r qilib qo'yishi mumkin-da. Shuning uchun o'sha belgilangan tarzda tuz sepsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi esa mana baliqni kesib oldik. Bu yerda klar tayyorlaymiz. Klar uchun bizga kerak bo'ladigan mahsulotlar. Razrxlitel, oddiy un va guruch uni kerak bo'ladi. Va bu yerda muzdek suv olganman. Oddiy sovuq suv, muzdek. Bu yerga har bir mahsulotimizni asta-sekinlik bilan aralashtirib solamiz. Birinchi guruch unini qo'shamiz. Guruch uni o'sha qirsildoq qobiq hosil qilishga yordam beradi. Guruch uni solganimizdan keyin oddiy un qo'shamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. O'sha hech qanday qumaloqchalar qolmasligi kerak. Va oxirida razrxlitel qo'shamiz bunga. Razrxlitel soldik va mana bunaqa quyuq massa hosil bo'ldi bizda. Klar. Bunga ozgina tuz sepamiz. Bo'ldi. Endi esa bu yerda yog'imiz qizidi. Qizigan yoqqa kartoshkalarni solamiz.
aytgancha do'stlar, juda ham mashhur savollardan biri, biz ishlatayotgan masalliqlarni qayerdan topsak bo'ladi? Ya'ni, ulardan bittasi bu guruch uni hozir klar uchun ishlatdim. Uni mana bu Golden Corn kompaniyasini guruchli unlarini ishlatsangiz bo'ladi, juda ham sifatli. Biz har doim shu guruchli undan ishlatamiz. Bularni shahrimiz marketlardan topsangiz bo'ladi. Juda ham qimmatbop. Aytgancha bu reklama emas, bu faqatgina tavsiya. Mana kartoshkamiz qovurilyapti, balıq esa bizda marinovka bo'lib turibdi. Ungacha biz bu taomimiz bilan birga beradigan yengilgina nima desa bo'ladi? Sous hamda garnirga o'xshagan narsa tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib taxtakachimizni yaxshilab yuvoramiz, chunki balıq kesdik bunda. Pichoqni ham yaxshilab yuvamiz. Endi esa bizga bir dona pomidor kerak bo'ladi. Pomidorni mayda to'rtburchak shaklda kesamiz. Pomidorni mayda to'g'rab oldik. Endi uni idishga solamiz. Odatda bu garnirga o'zi ozgina avokado ham qo'shiladi, lekin uy sharoitida tayyorlatganimiz uchun men unaqa qimmat hamda topish qiyin bo'ladigan masalliqlar ishlatmayapman. Endi bizga ozgina kashnich kerak bo'ladi. Kashnichni jam mayda emas, sal kattaroq shaklda to'g'rab olamiz. Kashnichni ham to'g'radik, pomidorlarga qo'shamiz. Va ozgina zaytun yog'i solamiz. Bo'lmasa, zaytun yog'i bo'lmasa, oddiy yog' ham ishlatsangiz bo'ladi. Bo'ldi. Endi esa buni muzlatkichga qo'yamiz. Oxirida berishdan oldin esa unga tuz murch sepamiz. Mana do'stlar, kartoshkalar tayyor bo'ldi. Endi ularni mamnaqa tog'orachiga, men sita tayyorlab qo'ydim. Sitan ustiga solamiz. Bu moslamamiz nima uchun kerak? Kartoshkani yog'i silqishi uchun. Sitan o'rniga salfetka ham ishlatsangiz bo'ladi. Bo'ldi, mana kartoshkalarimiz qirsildoq bo'lib, juda ham chiroyli bo'lib pishdi. Bularga hozir tuz sepmaymiz. Agar hozir tuz sepsak, kartoshkani o'sha qirsildog'i ketib qoladi va yumshab qoladi. Tuzni oxirida sepamiz. Endi esa bizning asosiy mahsulotimiz bu baliqqa keldik. Mana bu yerda klar tayyor. Klar har doim uni aralashtirib turinglar, chunki tarkibida o'sha guruch uni va oddiy un tegiga cho'kib qolishi mumkin. Klarni yaxshilab aralashtirib oldik. Endi esa uni baliqlarni klarda panirovka qilamiz. Yaxshilab va qizib turgan yoqqa solib pishirib olamiz. O'rta olovda pishirishingizga maslahat beraman. Ustidagi klari ham o'shanda qizarib chiqadi, hamda ichidagi balig'i ham pishadi. Baliqlar qovurilib pishdi. Mana ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli mana qirsildoq qobiq paydo bo'ldi, juda ham chiroyli. Endi ularni idishga solamiz. Va keyingi baliqlarni qovurishga solamiz. Mana oxirgi baliqlarimiz ham pishib qoldi. Endi esa kartoshkamizga tuz sepamiz. Ozgina tuz sepib, yaxshi aralashtiramiz. Va likopga kartoshkalarni solamiz. Hozir baliqni olamiz. Mana baliq ham juda ham chiroyli bo'lib qovurilib pishdi. Kartoshkalarni solamiz tarelkaga. Chiroyli qilib. Ustidan qovurilgan qirsildoq balig'ini qo'yamiz. Hmm.
eşitishingiz mumkin. Qirsillayapti. Endi esa boyiga mana aralashtirib qo'ygan pomidor va kashnichli massamizga ozgina tuz sepamiz, ozgina murch va yaxshi aralashtiramiz. Va tarelkani chetiga qo'yamiz. Bu ham salat, ham qayli sifatida ham bizani taomimizda qatnashadi. Mana. Endi esa oxirgi bizani bezagimiz baliqning ustidan ozgina yaxna svejiy kashnichni bezak sifatida qo'yib chiqamiz. Mana do'stlar, juda ham oson, tez va eng asosiysi mazali taomimiz tayyor bo'ldi. Uyda tayyorlab ko'ring, yaqinlar bilan ulashing va eng asosiysi yoqimli ishtaha. Stop siyada. Вообще мазали.